Mana sigaret chekayotganlar cho'ntagida jajigalkani oling. Mana o'rtaga chiqing. 30 gacha saning. Qo'lingizga barmog'ingizga yoqib turib bering. Manimcha hozir bas erta-bittaga bir 200 berib olaman sizga. 30 gacha sanab qo'lingizni mashina ushlab turasiz lekin. 30 sekund. 29 ga ham yo'q lekin. Men nimaga bu gapni aytyapman? Puldorlik qilmoqchi emasman. Mana sizlar qatori shu go'shtni ehtiyot qilib ishlatadigan oddiy oilaman men. Nimaga bu gapni gapiryapman? Nima demoqchiman? Jajigalkani issig'i eng dunyodagi past issiqliklardan bittasi. Rasululloh aytganlar, bu dunyodagi eng baland o'tdan 70 barobar issiq deganlar do'zax. Ha, shu jajigalkangizga issig'iga chidamayapmiz. Oddiy misol, o'rtag'ingiz hazillashib sigaretini cho'g'inimdek teg'izib bersinchi badanga. Nima bo'larki? Bu dunyoda ha desa, mashinada yonib o'libdi, uyda yonib o'libdi desa, o'sha odam 5 minut yo 3 minut dod degan. Yonib o'lish bu odam gapirib ham qo'rqib ketadi odam. U o'ldi-da, qutuldi. Ruhchi ketadi, qutuladi. Lekin do'zaxda o'lim yo'q-da akalar. O'lim yo'q, qiyomatda o'lim yo'q. O'limni ajalda o'zi o'ldiriladi qiyomat kunida. Ajal o'zi o'ladi.